Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimizning mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon moshina bozoridan Matiz avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2017 yil, 168 ming yurgan, простой variant ekan, oq rangda. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, akalar, gazlari bor. 168 ming yuribdi. Balon holatlarini ko'rdinglar. И mashinamiz bu yoqdan bir qator ko'rinishi. Avtomobilimizni salon qismiga kelsak, линолеум, коврик, чехол, salon holatlari tabloda 168 turibdi, akalar. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan ko'rinishi. Mashinani orqadan bir qator video hassa, akalar. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Iloji boricha, qo'ldan kelgancha ulanganlaridan, akalar, videoni uzmasdan olishga harakat qilamiz, chunki mashina qurish akalarimizni, haligi mashina sotayotgan akalarimiz yuzini ko'rib olasizlar, bir qator haligi nima desa bo'ladi, uni edim, uni edim, ko'pchilik uni edi, uni edi, shunaqada. Endi iloji boricha, qo'ldan kelgancha olamiz. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Расход yo'q a? Yo'q, расход yo'q. Расход lari, akalar, yo'q ekan. 168 ming halolmi, aka, o'zini yurgani? Yurgani. Shu o'zini yurgani. Ha, Na, 168 ming, akalar, o'zini yurgan ekan. Nima, краска kaltalar qanaqa? Краска si yo'q. Краска si yo'q, toza. Пятно si bor. Краска si, akalar, toza ekan. Ikkita joyda пятно si bor ekan. Buni narxini 3700 kam bor deyapmizmi? 3600 ga beramiz. 3600 bo'lishimi? Magazindan. Ha, 3600, akalar, bo'lishi ekan va 9 ekan. Variant barter bank yo'llar bormi? 1,5 ming puli bo'lsa, 6 oygacha narsaga kelishilgan holatda. 1,5 ming puli borga, akalar, 6 oygacha kelishilgan holatda variantga chiqaverar ekan. Telefon nomerlari 93lik 780 81 88 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Bu kimdan ekan? Sizlardanmi? Qo'shib qo'yaylik, aka, buni ham. Assalomu alaykum. 2006 yil ekan, aka. 2006 yil, puli ham, akalar, yengilrog'idan ekan, xullas. 95 цвет da best so'ragan akalarimiz. Ha. Best so'ragan akalarimiz, xullas, hozir sekin ko'rsatib, akalar, o'tib ketamiz. Motor holatlari, bu yoq choklari, усилитель lar, gazlari. Konditsioner ham bor ekan, aka. Konditsionerlari bor. Ishlaydimikin? Ha, bir qator. Endi, akalar, ishlamasa, endi borsanglar 200-300 mingga o'rnatib olsanglar bo'ladi. Akalarimiz o'zi ishlatmabdi. 95 цвет da ekan. Ha. Линолеум, коврик, чехол, xullas, salon holatlari. Ha. Tabloda 259 ming turibdi. Endi, akalar, может, tablo almashgandir, может, haligi nima desa bo'ladi, to'xtab qolgandir, может, o'zini yurib turgan nimasidir, akalar. Endi bir qator ko'rsatib, tekshirtirib olaverasizlar. Mashinani orqadan ko'rinishi. Xullas, videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham, akalar, bosib qo'yamiz. Aka, motor ходовой lar yaxshi, zo'r, расход yo'q? Расход i yo'q. Расход i, akalar, yo'q ekan. Qayerda mashinasi? 80 metr. 80 metrlikni mashinasi. Narxini, aka, 2300 2300 kami bor. Kami bor. 1000 dollar pul bor odamga variant ham qilib beraveramiz Andijon viloyatiga. 1000 dollar puli borga, akalar, Andijon viloyatlik, faqat andijonlik odamlarga, akalar, variantga chiqaverar ekan. Краска si qanaqa, so'ramabmiz. Краска si tomni pasti. Tomdan past, asfalt bo'lgan a? Old orqalari печать mi, aka? Печать. Old orqalari, akalar, печать. 2300 kami bor, 1000 dollar puli borga variantga chiqaveradi, faqat Andijon viloyatiga. Telefon nomerlari 91lik 90lik. Ha, 90lik. 254. 254. 77 72. 77 72 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Bu sizlardanmi, sizlardan emas? Bizdan. 2007 yil ekan a? 2007 MX ekan a bu, aka? Yo'q, bu ham best. Ha, qaramabman, best ekan. Bo'ldi, men, aka, o'zim 2007, akalar, 95 цвет da bu ham, akalar, xullas, best ekan. Gazlari bor ekan и mana konditsionerlari, xullas, akalar, bor. Buni ham, akalar, puli yengilroq. To'rtta yangi ballongacha taqilgan. Xullas, Matizlar, akalar, ancha narxlar oldinga qaraganda ancha tushib ketdi. Xullas, линолеум, коврик, чехол, xullas, mana salon holatlari, orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan ko'rinishi. Temir metan bagajimiz, akalar, chok holatlar. И bu yoqdan ham bir qator choklar. Mashinani mana bir qator ko'rinishi. Aka, motor ходовой yaxshi a buni ham? Расход yo'q? Расход yo'q. Расход i, xudo xohlasa, akalar, yo'q ekan. To'rtta ballonlargacha yaxshi holatda. Buni краска si? Краска si 50% bo'lamiz. 50%. Old orqalar? Печать mashina. Old orqalari, akalar, печать. Narxini 2,5 ming kami bor deyapsiz. Kami bor. 2,5 ming kami bor ekan. Bu ham variantga chiqaveramizmi? Bo'ladi. 1000 dollar puli borga Andijon viloyatiga chiqaveradi. Oyma to'lashga. Eng kamida 1000 pullar bo'lsa, akalar, Andijon viloyatiga variantga chiqaverar ekan. Mashinani holatini o'zinglar ham ko'ryapsizlar. Barter bankchi? Bor, deo moslarga. Deo moshlarga barteri bor. Bank chiqmas ekan, o'zi 1000 dollar bilan olsanglar, akalar, ana shuni o'ylab qarasanglar, bank hojati yo'q. Variantga olsanglar, telefon nomeringiz? 90lik 90lik 254 254 77 72. 77 72 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat. Spark qo'yib bering, do'stim. Spark aka. Akalar, xullas. Aka, qo'shib qo'yaylikmi, necha yili? Rosa haligi qiziqarlida 2007 yili. 7. Oq rangda, Best. Yurganichi buni? Yurgani 450 ming. 450 ming yurgan, akalar. Gazi bor, Mashinani, akalar, mana Ustiga baloni bor yangi. Metan gaz, to'rtta ballonlargacha taqilgan deyapti akalarimiz. Bu yoqda bir qator salondan ko'rinishi и motordan ko'rinishi, akalar. И mana choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor, motor ham, akalar, ko'ryapsizlar, shu holatda turibdi. Расход lari yo'q deyishyapti. Ballonlarga kelsak, ballonlarimiz ham mana to'rtta yangi ballongacha taqilgan. Metan gazi bor. Metan gazlarigacha, akalar, bor ekan. Endi yo'q, коврик lari, чехол lari, akalar, mana salon holatlari. Чехол, xullas, salon holatlari ham, akalar, chiroyli holatda ekan. Mana bu yoqdan ham ko'rishlar mumkin. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham, akalar, yengil bosib yuboramiz. Temir metan и bagajimiz, akalar, choklari. Mana qozon holatlarini iloji boricha, imkon boricha ko'rsatib o'tib ketamiz, aka, salondan ko'rinishi. Aka, buni motor ходовой lari? Motor ходовой da ishi yo'q, расход i Ishi yo'q, a? Minadi, oladi, Расход minadi. Yo'q, akalar, olasizlar, minasizlar, sarflaydigan joyi yo'q ekan. To'rtta yangi ballongacha taqib qo'yilgan. Flexlari bor, orqa yonbosh. Tayyor. Bu qayerda mashinasi, aka? Bu shaharniki, Shayxtepani mashinasi. Shaharda. Городской больница ni oldida. Shaharda mashinasi ekan, akalar. Narxichi buni? Xo'p, narxi bozorga 2800 deyapmiz. Jicha tushib beramiz. Oz Sizni kam bor. obunachilaringizdan chiqsa, 2,5 mingga beramiz. 2,5 ming, a? Ha. Variant barter bank? Kelisha olamiz u yog'ini. Bir 1000 so'mdan oshiqroq puli bo'lsa, kelisha olamiz. 1000 dollardan oshiqroq puli bo'lsa, variantga ham chiqaveradi. Ha, Variantga ham, atrofi akalar, mingdan oshiqroq bo'lsa chiqaveradi chiqaveradi. ekan. Telefon nomeringiz, aka? 90lik 90lik 540 540 51 16. 51 16 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Xo'p. Ha, endi, akalar. Aka, qo'shib qo'yaylik buni ham. Aytib qo'ying ma'lumotini, nima bo'libdi? Bu nima-yu, mana shunday video 2017-yil ekan, 417 ming, akalar, 3000 kam bor ekan. Mashinamiz, xullas, ha, Best Stainless цвет da. Ha, endi ma'lumotlarni egalari bunaqa xohlamadi. Telefon nomerlari 94 764 84 44 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqib, telefon qilib gaplashib kelishib olaverasizlar. Endi qolgan ma'lumotni egalaridan olasizlar. Aka, qo'shib qo'yaylik buni. Necha yili? Aytib o'tib ketavering. Bo'ldi, akamiz telefonda gaplashyapti ekan, xullas, qizil rangda. Ko'ryapsiz. Aka, buni yili nechi? 7. Best ekan, a? Best 95 цвет da. Akalar, mashinani holatini ko'rib turibsizlar. Endi iloji boricha ko'rsatib o'tib ketavering, aka, bir qator. Motor holatlari, choklari, усилитель lar, gazlari, konditsioner bor ekan. Ballonlari to'rtta yangi ballonlargacha, akalar, taqib qo'yilgan. Salon, linoleum, коврик, чехол, xullas, salon holatlari. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan ko'rinish, akalar. Temir metan, bagajimiz choklari, avtomobilimiz salondan bir qator ko'rinishi, bagajimiz, akalar, chok holatlari. Aka, buni motor ходовой lari? Zo'r. Yaxshi, a? Расход yo'q, a? Go'zal ходовой lari. Akalar, motor расход yo'q, ходовой lari ham yaxshi, to'rtta yangi ballongacha taqib qo'yilgan. Go'zal. Краска sichi, aka? Краска lari bor, aka. Bu yerlarida bor, 30-40% bor. 30-40%. Old orqalar печать mi, aka? O'ta butun, ko'rdingiz? Old orqalari, akalar, печать, усилитель lar o'ziniki. Narxichi, aka, buni endi? Ha, aka, 26 dan jicha o'tib beradi. 2600 kami bor, a? Aka, iltimos, sizga bankka so'rashmasin. Akalar, eshitdinglar, bu mashina bankka chiqmas ekan, xullas, variantga chiqadimi, yo'qmi? Narsa qilib beramiz, aka, 1000 so'm puli borligi 5-6 oygacha. Eng kamida 1000 dollar puli borga, akalar, variantga chiqaverar ekan. Telefon nomeringiz, aka? 91. 91lik 737 737 01 01. 01 01 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Aka, buni ham qo'shib qo'yaylikmi? Bo'ldi, aka, xo'p. Eshitdinglar, akalar, kimdir unaydi, kimdir unamaydi, xullas, yo'q deyishyapti. Endi, akalar, unaganlardan unamasa, akalar, qo'shib qo'yaylikmi? Eshityapsizlar, kimdir unab, kimdir unamay, xullas, o'zlaricha. Matiz narxlari ancha tushib ketgan. Iloji boricha, qo'ldan kelgancha videoga olishga harakat qilyapmiz. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham, akalar, bosib qo'yamiz. Endi, aka, yili nechi ekan buni? 11. 11. Yurganichi? Yurgani 370 ming. 370 ming yurgan, a? Bir qator ko'rsatib qo'yaymi, aka? Ko'rsatib qo'yaman. Akalar, xullas, 11-yil, 370 ming yurgan, oq rangligi Best ekan. Motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari, akalar, bor. И mana mashinamizni bu yoqdan bir qator ko'rinishi. Balonlariga kelsak, balonlarimiz to'rtta, balonimiz o'rtacha holatda. И bu yoqdan bir qator. Aha. Yo'lda bor, bitta eshigida bor, keyin sapachoylarda bor. Akalar, краска larni eshitdinglar, bitta крыло, eshik и сапачок larda bor deyishyapti. Mana bu yoqdan ham bir qator salonlar ko'rinishi. Endi, akalar, temir metan ekan. Aka, motor ходовой lari qanaqa? Zo'r motor ходовой lari. Расход yo'q, a? Motor ходовой lari yaxshi, расход lari yo'q ekan. Краска sini bitta крыло, bitta eshik, сапачок larda bor dedingiz. Narxichi, aka, buni? 3600 dan ozroq o'tdi. 3600 ozmoz kam bor, a? Savdosi bo'ldimi, aka? Bozor so'radim. Endi bozor so'rab so'rab ketyapti. Variant barter bank. Yo'q, iloji boricha naqd. Iloji boricha naqdqa. Telefon nomeringiz, aka? Telefon nomerim 99 99lik 051 051 72 71. 72 71 raqamlarga aloqaga chiqamiz. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Arzoni vodiyda. Arzoni vodiyda yutib. Aka, buni yili nechi ekan? Akalar, yili nechi ekan buni? 14. Yurganichi? Yurgani 186 ming. 186 ming. Bir qator ko'rsatib ko'raymi, aka? 14. 186 ming yurgan, akalar. Мокрый asfalt свет da, akalar, мокрый свет da avtomobilimiz. Aziz yurtdoshlar, musofirda yurgan yurtdoshlarga yengil qilib beraman, dehqonchilik. Ana, eshitdinglar, akalar. O'g'lim maza qilib ota onasini Motor mana shu holatlari. xizmatini qilsin mana shu mashinalar, ayting. Motor holatlari, choklari, xullas, akalar, to'rtta yangi balonga saqilgan ekan. Uchun bir qator lakini septirib qo'yganman. Mashina печать, butun to'rtta balon yangi, 4 kun bo'ldi. Lyuks konditsioner, gaz ballonlar bor, запаска ballonlar bor, yili 14. Toshkentga ham bemalol kirib chiqaveradi mashina. Motor ходовой lari, aka? Zo'r. Расход yo'q, a? Yo'q, Motor ходовой lari, akalar, чётко ekan, расход umuman yo'q ekan. Variantmi, bankmi, naqdmi, arzonroq qilib beraveramiz. Краска sini bir qator Bir qator sex qo'yamiz. Bir qator освежить bo'lgan, akalar. Qo'yamiz. Narxini qancha deyapsiz, aka? 3000 dan cho't. 3000 ozmoz kami bor, a? O'tib beraveramiz, aka. Savdosi bo'ldimi? Bozor so'radimi? Bo'ldi, 26 ga bermadi. 2600 ga berilmadi. Bermadi. Mashina puli 2,5 berdi, minarmon 26 berdi. 26 ni tepasiga beraveraman. Aka, variantga chiqaveradi deyapsiz, a? Bankka beraylik. Bank qilib olsa bo'ladi. Ha, variantga, akalar, ha. Ham o'zi nomida bo'lib qoladi. Telefon nomeringiz, aka? 93lik. 93lik 276 276 66 67. 66 24 soat murojaat qilaversin. 66 67 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqamiz. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Akalar, narxlarni eshitdinglar o'zinglar. Sekin bu yog'iga nima qilib, akalar, nima qilsanglar bo'laveradi. Xullas, o'zinglar gaplashib kelishib olsanglar bo'laveradi. Mashinani holatini o'zinglar ko'rdinglar. Endi, akalar, yili nechi ekan bu mashinani? 8. Bir qator ko'rsatib ko'raymi? Bo'lib yurganichi? 300 mingga yaqin, a? Bu narxini qancha deyapsiz, aka? 3000 ozmoz kam bor. Telefon nomeringizni aytasizmi, yo'qmi, aka? 90lik 220 59 50 ga. Variantga chiqadimi, yo'qmi, aka? Faqat naqdga, faqat, akalar, naqdga sotilar ekan, xullas. Bank ham chiqmas ekan. Mashinani holatini o'zinglar ko'rdinglar, akalar, telefon qilib gaplashib, kelishib olaveramiz. Endi sekin, xudo xohlasa, olib turib, akalar, bu qismga ham yakuniga sekin yetib olamiz. Andijon mashina bozori. Matiz narxlari нормальный tashagan. Akalar, yili nechi ekan buni? 14, aka. 14, 122 ming yurgan. Bir qator ko'rsatib qo'yaymi, aka? Bemalol, aka. 122 ming MX a? MX yevroga chiqqan. MX akalar, yevroga chiqqan ekan. Motor holatlari. Стальной свет da to'rtta yangi ballongacha taqilgan. Xullas, bu yog'ini ham bir qator ko'rishinglar mumkin. Orqa oynalar тонировка и mana bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi. Xullas, mashina gaz qo'yilmagan, qo'yib ham olib tashlanmagan ham. Narxlarni, akalar, hozir bilamiz. Motor ходовой lari yaxshi, aka. Xudo xohlasa, motorda расход yo'q, ходовой da ishlari yo'q, akalar. Краска kaltaklari? Kapot bilan kiriladi, xolos. Kapot bilan крыло. Ichiga o'tganmi, o'tmaganmi? Uch litr almashtirib qo'yganmiz. 3 litr, akalar, almashgan ekan. Narxi 4000 kam bor, a? Kami bor, aka. 4000, akalar, kami bor ekan. Variantga chiqami, yo'qmi, aka? Yo'q, narxi, aka. Faqat naqd kelgan. Telefon nomerlari 99 767 99 67 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz.